Kadim kadim zamonlarda bir xon yashagan ekan. Uning yakka yolg'iz o'g'li Shahzoda Shahriyor otasining merosxo'ri edi. Shahriyor negadir otasining oldida zerikib o'tirardi. Saroy hayotidan toliqqan shahzodani tungi bog' chorlay boshladi. Shahzodani sehrlagan manzara betakror edi. Siz kimsiz? Men pariman. Nima uchun sizni oldin ko'rmaganman? Mana shu maydonchada osmonda yangi oy tug'ilganda men ham paydo bo'laman. Shunchalar kichkinamanki, meni ko'rish ham qiyin. Muhimi, men sizni ko'rib qoldim. To'xtang, ketmang. Faqat uning mitti tojigina shahzodaga nasib etdi. Balki shudir muhabbat deganlari. Shahzoda kun bo'yi parini o'yladi. Ko'kda oy porlashi bilanoq, beixtiyor u yana o'sha maydonchaga yo'l oldi. Qaydasiz? Men sizga tojingizni olib keldim. Endi u menga kichkina. Unday bo'lsa, uni menga sovg'a qiling. Mayli, ola qoling va bu shirin so'zlardan Pari yanada ko'proq o'sdi. Kunlar shunday o'ta boshladi. Oqshomni yengib, tunga intizor yetib, shahzoda o'tloqqa shoshadi. Sog'inganiga ming tikilmasin kamdek, shirin suhbatlariga to'ymaydi. Pari esa soat sayin o'sar. Oxir Shahriyorning bo'yiga ham tenglashib oldi. Nihoyat shahzoda balog'at yoshiga to'ladigan kun ham yetib keldi. Xon shoh va shahzodalarni chorlab katta ziyofat berdi. Hamma shod va xursand. Birgina shahzoda yo'q. Sevgilisin o'ylab bor dunyoni unutgan edi u. Pariroyim, axir bugun balog'at yoshga yetadigan kunim-ku. Men saroyda bo'lishim shart. Ne ham derdim shahzodam? Mayli, bora qoling. Faqat endi yangi oy chiqquncha biz ko'risha olmaymiz. Yo'q, men sizsiz yashay olmayman. Kechalar oy, kunduzlari quyoshim bo'ling. Dardlarni biriga yengaylik. Bardosh Yoningizda bir umrga qolsaydim, gulim. Tun sirdoshim emas, umr yo'ldoshim bo'ling. Rozman. Biroq o'zgaga nigoh solsangiz, shu zum g'oyib bo'laman. Axir muhabbat va sadoqatingiz tufayli bunyod bo'ldim. Ont ichaman. Biz haqimizda hammasini otamga tushuntiraman. Meni shu yerda kuting. Albatta qaytaman. Jon. Shahzodamizning o'zlari-ku. Sizni bo'lajak kelinimiz Zubayda kutib qoldilar. Uylanadigan vaqtingiz keldi, o'g'lim. Qalbim seni ko'rib betobdir, go'zal. Sevgi o'qilmagan kitobdir, go'zal. Qoshlaring hilaldir. Ko'zlaring yulduz, yuzlaringda kulgan ofto.
go'zal. Yangich roy qoshida va'dalarni unutgan shahzoda o'zida yo'q shod edi. Pari esa maydonchada shahzodasini kutar. Vaqt ham shafqatsiz o'tar edi. Shahriyordan bo'lsa darak yo'q. Noxush bir vaziyatni ko'ngli sezgandek, Parining o'zi shahzodani izlashga tushdi. Balki umrim bo'yi isladim seni. Biroq bir zum ichra boy berdim abad. Xiyonatkoringman. Kechirgin meni. Sodiq qola olmadim senga muhabbat. Pari, qachonlardir shahzoda unga anor daraxti oldida va'dalar bergan joyga keldi-yu, g'oyib bo'ldi. Ehtimol qochib ketgandir. Oradan vaqt o'tdi. Shahriyor Zubaydaga uylanib, xon bo'ldi. Ammo u bilan baxtli yashamadi. Ilgarigi sir tabassum ko'zlar borgan sari xasslashar. Yonoqlar ham oy nurini yo'qotgan edi. Uning qaysarliklari qoshida Shahriyor ojiz. Kunlarning birida olis o'lkalarda qonli janglarda bo'lib zafar quchib qaytayotgan qo'shni xon Shahriyor huzurida mehmon bo'ldi. Uning qo'lga kiritgan qimmatbaho o'ljalari Zubaydani tamomila rom etdi. Endi Zubayda muhabbat malikasi emas, boylik quliga aylandi. Shoh g'alaba sharafiga ziyofat berdi. Basma Jamshid avjiga chiqsa ham negadir Shahriyor xomush. Uning xayoli tantanada emas, bog'lar qo'ynida kezib taskin izlamoqda. Nima? Bu o'sha Pari unga sovg'a qilgan uzuk-ku. Shahriyor bir paytlar oydin tundagi ilk uchrashuvini esladi. Shirin xotiralar og'ushida tong otganini sezmadi ham. Saroyga qaytganida esa butunlay yolg'iz qolganini angladi. Nima ham qilardi? Balki bu taqdirdir. Endi kech. Yordamga kelmaydi bardosh. Baribir men bu sol bog'iga keldim. Ko'zimmas. Bu safar qalbim to'la yosh. Kechirgin birinchi va so'nggi sevgim. Oradan ko'p zamonlar o'tdi. Shahriyor kechirim so'rab ko'z yosh to'kmoqda. Pari uni kechirishidan umidvor. Va birdan mo'jiza qaytarilarmikan?